Adasi, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ani aytuvdimi sovchilar o'rtoqlarim deb. Kelishdi. O'shanga beraylik endi, nima deysiz? Menga qarang, adasi, surishtirib o'tirmang, nima qilasiz mani uyaltirib? Mana o'rtoqlarim bo'lsa, surishtirmay qo'ying, yaxshi oila. Necha yildan beri bilaman man. Yo'q. Bo'ldi, o'shanga beramiz. Nimasini surishtirasiz, adasi? Tanigan odamlarimiz-ku. Bo'pti. Kim ekan eshikda? Voy qizim, kel. Voy. Voy. Nima bo'ldi senga? Kim bu kuyga soldi seni, bolam? Ering shunchalik urdimi? Oying qanaqa qaradi? Sani ishonib beruvdimi ularga, bolam? Kel. Voy. Gulnora, menga qaragin, nima bo'ldi qizimga? O'g'ling shunaqa darajada uradimi? Men senga ishonib beruvdim bolamni. Erim aytdi, surishtiringlar dedilar, surishtiringlar dedilar. Men yo'q deb senga ishonuvdim. Voy, xo'jayinimga nima deyman? Voy, surishtiringlar bolani dedilar, surishtiringlar dedilar, yo'q dedim. Hozir nima deyman? Nima deyman? Adasiga nima deyman? Kim bu pulga soldi sani bolam? Ering shunchalik urdimi?